Politsiya zo'ravonligi global masala. Ko'plab mamlakatlarda aholi shu muammo bilan kurashmoqda. Va Qo'shma Shtatlardek demokratik tuzumda ham yangilik emas. Yillar davomida turli jurnalistik materiallar, xususan hujjatli filmlar bu muammoni, bu illatni ko'tarib chiqqan. Hozir ularning ayrimlariga nazar tashlasak. Rejissyorlar Dan Lindsay ve T.J. Martin ishlagan Los Angeles 92 hujjatli filmida 1992 yılda Los Angeles shahrida Rodney King ismli qora tanlining politsiya tomonidan kaltaklanishi va shaharda avj olgan tartibsizliklar hikoya qilinadi. So LA 92 Los Angeles 92 nafaqat Rodney King ishi haqida hikoya qiladi, balki Los Angeles shahrida 1992 yilgi voqealarga olib kelgan oxirgi 20 yildagi politsiya zo'ravonligi va bu tizimdagi korrupsiyani tahlil qiladi. The story of the Negro in America is the story of America. It is not a pretty story. Tomoshabinlar mehrini qozongan boshqa hujjatli filmlar qora tanlilar hayoti muhim harakati davridagi irqiy tengsizlik muammosini ko'taradi. Rejissyor Raul Pekning Men sening negr quling emasman yoki Ava Duvernayning 13-chi filmi ana shular jumlasidan. Oxirgi yarim asrda ishlangan badiiy filmlarning ba'zilarida ham bu illat fosh etiladi. I would probably start with the film 1967 yılda ekran yüzünü ko'rgan va aktyor Sidney Poitier o'ynagan Tun jaziramasida filmini birinchi bo'lib tilga olgan bo'lardim. Unda bir mashhur sahna bor. Poitier Mississippi'da sodir etilgan jinoyatni tergov qilishda yordam berish uchun Filadelfiyadan kelgan detektiv rolini o'ynaydi. Tergov paytida u janublik bir odam bilan yuzlashadi va bu odam detektivning yuziga shapaloq tushiradi. Poitier ham uni uradi. Qora tanlining oq tanliga ko'rsatgan qarshiligi o'sha paytda ilk bor suratga olingan edi. 1989 yilda rejissyor Spike Lee tomoshabinlarga havola etgan To'g'ri ishni qil filmida Nyu-Yorkning Brooklyn rayonidagi irqiy ziddiyatlar, to'qnashuvlar, politsiya zo'ravonligi satira janrida uzatiladi. Kartina afroamerikalik kinochilarning yangi avlodini shu yo'nalishda ishlashga ruhlantiradi. Qora Pantera filmi bilan tanilgan rejissyor Ryan Coogler'ning ilk kartinasi 2013 yilda ishlangan bo'lib, Fruitvale stansiyasi deb nomlanadi. Unda Kaliforniya shtatining Oakland shahrida Oscar Grant ismli 22 yashar qora tanli odam hayotining so'nggi kuni tasvirlanadi. Transport politsiyasi yangi yil kuni gavjum poyezda ro'y bergan mushtlashuv haqida xabar topib, Grantni hibsga oladi. Posbonlardan biri tizzasi bilan Grantni boshiga uradi. Yana biri esa boshiga o'q uzib o'ldiradi. Oscar oddiy odam edi. Shu kuni uyiga, oilasi bag'riga qaytmaydi. Bunday fojiani kompensatsiya pulini to'lash bilan yoki politsiyachilarni uzoq yilga qamash bilan tuzatib bo'lmaydi. Fruitvale stansiyasi kartinasi 2012 yilda Florida shtatida George Zimmerman ismli bir odamning afroamerikalik o'smirni otib o'ldirishi ketidan ekranga chiqadi. Trayvon Martinning o'limi qora tanlilar hayoti muhim harakatiga turtki beradi. Shundan bir yil o'tib 2014 yilda rejissor Ava Duvernayning Selma kartinasi havola etiladi. Ushbu tarixiy dramada 1965 yilda Alabama shtatidagi qora tanli aholining Selma shahridan Montgomerygacha ovoz berish huquqi uchun qilgan yurishi hikoya qilinadi. Namoyishga bosh bo'lgan fuqarolik huquqlari kurashchisi Jon Lewis filmni tomosha qilganidan so'ng Selma voqealarini qora tanlilar hayoti muhim harakatiga qiyosladi. Hozirgi yoshlar va umuman boshqalar ham bu kartinadan taslim bo'lmaslikni, gina saqlamaslikni, nafratlanmaslikni, kurashni davom ettirishni o'rgansa bo'ladi. Amerika ruhini tozalash uchun kurash hali ham davom etmoqda. George Tillmanning 2018 yilda ekran yuzini ko'rgan Ulashlayotgan adovat kartinasida yo'l qoidasini buzgani uchun to'xtatilgan qora tanli o'smirning politsiyachi tomonidan otib o'ldirilishi tasvirlanadi. Film mamlakat bo'ylab munozaralar, tok-shoularga turtki beradi. Afroamerikalik o'smirlar politsiya tomonidan to'xtatilganida o'q yemasligi uchun o'zini qanday tutishi kerakligi xususida fikrlar bildiriladi. Kartinada fojiaga guvoh bo'lgan Star Carter ismli 16 yashar qora tanli o'smir qiz politsiyaga
qarshi namoyishlarda faolga aylanadi. Bu rolga aktrisa Amanda Stenberg tanlangan. Hozir ham shunday voqealar videoga tushib turadi. Kartina hozirgi voqelikni tasvirlashini bilganmiz. Shuning uchun bu bizga qo'shimcha mas'uliyat yuklashini anglab, bu voqealar va ulardan zarar ko'rgan odamlar hikoyasini tomoshabinga yetkazishni burchimiz deb bilganmiz. Odil Rozaliyev, Washington.